Last so'ragan obunachilarimiz uchun mana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yil oxirida ishlab chiqarilgan, ya'ni 2016. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi, birinchi pozitsiya, ikkinchi pozitsiya qilingan. Qutilarimiz bor, chuqalam qilingan, bari ham o'zini barlari. Hop, Mers rullar qo'yilgan mana. Ha. Ha, 52321 km urgani. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Gentra avtomashinasi. Variantiga ham kelsa bo'ladimi? Aha, boshdan bersa yetmay qolsa bir oygacha variantiga ham kelsa bo'ladi. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2005-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mana mijikarlari bor. Probek tablosini ko'ryapsizlar, tabloda o'zgarishlar bor. 104670 km masofani bosib o'tgan mana. Tablo sekin yonar ekan. Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Lada so'ragan obunachilarimiz uchun VAZ-2101 avtomashinasi. Yil necha deysiz? 1976-yilda ishlab chiqarilgan. Motori o'zini motori. Motor hammasi o'zini motori, motor holatlari. Akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Cho'klarga chaqamas, toza avtomashina. Balonni ko'rsak, baloni ham bo'ladi, hali o'rtachasi endi yaxshi holatda turibdi. Assalomu ko'ramiz. Eshik shkalari. Hop, linon qilingan avtomashina. Ichki salondan ko'rib tursa, yomg'ir mavsumi bo'lgani uchun hozirroq loy bo'lib turibdi. Mana ke ko'rib tursa, mana sidinliklar hammasi yaxshi holatda turibdi. Avtomashinaga ichki salonga o'zgartirishlar kiritilmagan. Salon holatlari yaxshi holatda mana. Shumkasi yo'q eshikda. Yo'q. Yo'q, shumkalari yo'q. Aha, kraska bo'lgan. İçkarını okumaydı, içkarını göstermeyelim. Yan taraftan gördünüz avtomaşinanın onu. Orkası da metanı var mı ki? Gaz balonu var. Gaz balonu oynatırken propan gaz balonları. Bana içki taraf çok kısımlar ama. Benzin de var mı? Benzin bakayım, koşu verilen. Benzin hem yürüyordu avtomaşina. Narkı kançadan balonu kesse bana? Aha, öndan baland bo'lsa narxini ham kelsa bo'ladi avtomashinani. Jarqon tumanining avtomashinasi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 94 kodi bilan. 418 44 46 raqamlari. Mashinani sasenasi shot holatda turibdi, hamma joyi chiqilgan. Aybi yo'q. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Lacetti avtomashinasi. Motorlarimiz mana. Yon taraf choklari metanam ustanovka qilingan avtomashinaga, reduktorlari turibdi mana. Hop, choklar hammasi bo'ldi, akkumulyatorlar yangi, balonlar yangi balonlar taqilgan ekan. Salonni bir ko'rsak. Mana salonning eshik avshkalari. Hop, avtomat korobka, polik bor, chuqol bor, baram bor. Mana audio sistemani ko'ryapsizlar, Mers rullarmi yo'q, Malibu rullari. Yes. Video registrator ham bor, mijikar pultlar bor, mana bu yerda mikrofonlar bilan mana. Tepada lyuk bor ekan. Mana ko'rsatib o'tamiz, lyuk ham bor tepada. Orqasini ochib qo'yaylik. Shumkasi ham bormi? Mana orqa eshik avshkalari. Orqada ham cholimiz, poligimiz bor. Yo'q, shunga yo'q adashmasam. Shungasi yo'q, yon tarafidan ko'rinishlari mana. Orqasini ochib ko'ramiz. Orqada metani bor. Choklari toza, balonlar, zabas balonlar joyida turibdi. Kraskasi qanday ekan aka? Ha, kirlosda petnosi bor. Narx qancha bo'lyap? 85 million narx qo'yishyapti. Kelishtirib berish varianti ham bormi?
Yabanet gelsin. Kayardı ki? Termiz. Termiz şaharda otomaşinası. Nömerli arzı verin. 99. 99 kodu bulan. 710. 95 44. 95 Gentra Sorogan abonacılarımız için 2015 yıl ahırda işlep çıkardı yani. 2016 yıl Gentra otomaşinası. Birinci şıpazı ise Euro variantı. O motorlarımız 1.5 motorlar bana gördürürsünüz. Ha, propan gaz balonlar ustanovka qilingan. Ha, yangi akkumulyatorlar o'rnatilgan. Shu qismlari mana toza turibdi. Hammasi mana ko'rib turibsiz. Bu yon tomondan ko'rinishini ko'rsatsak mana balonlar seka diska balonlar o'rnatilgan. 15 lik diska balonlar adashmasam hammasi yaxshi holda turibdi. Hozir ichkarini ko'ramiz salonlarni. Salon eshik shifkalari, Gentra yozuvlarimiz mana uchgan poligimiz bor, chiqolimiz bor. Bu yerlar mana nima deydi mana shularni o'shani chiqilgan boshqacharoq. Hop, mana avtomat korobka. Rullarni ko'rib turibsizlar. Malibu rul edi adashmasam bu. No, probek yo'q, ključi o'zdamas ekan ko'rib o'ta olmaymiz. O'shancha probekni o'zidan so'rab olamiz, boshqa o'zgartirish kiritmagan. Salonda orqasini ochib qo'yaylik. Orqasini ochib qo'yamiz. Pol nechta shunga qilingan ekan. Mana orqa eshigi tushib qolar-yu hammasi. Orqada ham chihol poligimiz samasi bor. Orqasini ochib, zapas balonlar joyiga turibdi. Propan gaz balonlari ustanovka qilingan. Dena mashina bozori. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Probek qancha bo'lgan? Probek 63 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Variantga ham kelsa bo'ladimi? Variantga yo'q. Variantga bermayman. Faqat naqqa kelsa bo'ladi. Naqqa beramiz, barterga Spark yaxshiroq Nexia bo'lsa beramiz. Ha, barterga yaxshiroq Spark Nexia bo'lsa kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 91 lik. 91 kodi bilan. 510. 7090. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2012 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mana motorlarimiz hammasi ko'rinib turibdi. Akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Hammasi chotki holatda ko'rib turibsizlar. Yon taraflari ham mana metan ustanovka qilingan. Metani ham bor, nechtalik metan? Metani 100 talik. 100 talik metan gaz balonlari ham bor. 4 ta balonlar mana yangi qo'yilgan ekan. Aha, 500 minglik chiqol poliklar qilingan ekan. Mana eshik shifkalari. Mana chiqol poli kamasini ko'ryapman. Qancha yurgan? 186.000. 186.000 km masofani bosib o'tgan. Bari ham o'zini barlari. Mejikar ham bor-a? Ha, mejikar pultlari ham bor avtomashinada. Orqasini ochib olsak. Shunkasi bormi? Yo'q, shunkasi yo'q ekan. Orqa eshik shifkalari orqada ham mana chiqol poliklar qimmatidan turibdi. Taraftan ko'rinishlari. Orqasini ochib ko'ramiz mana. Mana metani bor 100 talik. Temir metan. Zapas balonlar, choklari hammasi. Vampirlarni ko'ryapsizlar. Kraskasi qanday? Bitta kirilosi bor. Ham bitta kirilosida kraskasi bor ekan. Narx qancha bo'lyapti? 75 deyapti. 75 bilan narx qo'ya. Varianti ham bormi? Yo'q. Variantga yo'q, variantga kelsa bo'lmaydi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 88 88 kodi bilan. 553 553 60 61. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi birinchi pozitsiya, ikkinchi pozitsiya qilingan. Motorlarimiz mana 1.5 motor o'zini motorlari, benzinda yuribdimi aka? Hali benzinda yuribdi, gaz balonlar ustanovka qilinmagan. Choklari toza. Akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Yon taraflarimiz hammasi toza turibdi. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Hop, balonlar 15 lik diska balonlar hammasi o'rtacha sinda turibdi hozir. Ichki salonlarni ko'rib o'tamiz. Mana eshik shifkalari. Hop, Gentra yozuvlarimiz bilan poliklarimiz bor, chiqolam qilingan, bari ham o'zini barlari. Hop, Mers rullar qo'yilgan mana, ko'rib turibsizlar. Video registrator o'rnatilgan avtomashinaga.
Mijikaram bor mu? Mijikaram bor avtomashinada. Probek qancha bo'lgan? 2000. Tormozni bosib. Tormozni bosib. Aha. Endi knopkani bos. Bosildimi? Mana. Bosing. Ha. Ha, 52321 km urgan-a? O'chirishni bosamiz bo'lsangiz? O'chirishni bosamizmi yo o'tiraversinmi? Ak start stop deyishadi, o'sha o'rnatilgan video registrator mana ko'rdinglar, yonib turibdi. Hop, salonimizda. Orqasini ochib olamiz. Mana orqa eshik ashufkalari, orqada ham pardalar taqilgan. Bolik chiqol hammasi bor, jentri yozuvlarimiz bor. Shumka ham bormi aka? Ha, shumkasi ham bor ekan, yengil shumka ham qilingan mana yon tarafidan ko'rinishlari. Mers faralari ham qo'yilgan, Mers stop faralari hammasi. Hali benzinda yurgan avtomashina. Mana zapas balonlar hammasi joyiga turibdi. Mana video registrator. Kraskasi qanday ekan? Kraska bitta kirlovda bor. Ha, bitta kirlovsa bor, qolgan joy tozami? Qolgan joy toza. Narx qancha bo'lyapti? 100 million deyapti. 100 million narx qo'yishyapti. Qancha qancha bo'lib qoldi savdosi? 92 million oxirgi savdosi bo'lib qolgan, berishmagan. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Faqat naqdga. Denotkimi? Termiz shaharni avtomashinasi nomerlaringizni bering. 97 kodi bular. 533 13 33. Jantra so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Jantra avtomashinasi. Motor holatlari mana 1.5 motor. Endi ovozini eshitib turibsizlar. Mana yon taraf cho'q qismlari hammasi toza, metan gaz balloni ustanovka qilingan. Choklarimiz hammasi toza turibdi. Yon tarafidan to'liq ko'rinish avtomashinani. Balonlarimiz nechilik balonlar ekan bu? Hop. 15 lik adashmasam. 15 lik diska balonlar, ham balon o'rtacha sasida turibdi. Mana eshik ashkalari, polik chiqolamasi bor. Chiqol polik hammasi bor. Probek 145 ming. 145 ming km soat bosib o'tgan. Video registrator yo'qmi? Mijikar pulchi. Metan yo'q. Yo, metan, metan qo'yilgan. Orqasini bir ochib oling. Ochasizmi? Ha, bo'ldi. Mana orqa eshik ashkalari ham pardalar taqilgan, orqada ham chiqol polik hammasi bor. Aha. Yo, shumkasi-ku yo'q ekan. Yon tarafdan ko'rinishi. Orqada mana metan gaz balonlari ustanovka qilingan. Choklarini bir ko'rsak. Yon tarafdan choklari ham toza turibdi. Termizga aytdim. Kraskasi qanday ekan, ana qorasmi? Kraskalari. Qancha deysiz? 85 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Aha, boshdan bersa yetmay qolsa bir oygacha variantiga ham kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 90 kodi bilan. 266-03-21. Lasetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2005-yilda ishlab chiqarilgan Lasetti avtomashinasi. Hop, mana motor holatlari hammasi ko'rib turibsizlar. Akkumulyatorlar yaxshi senda turibdi. Yon taraf choklari hammasi toza. Kamchiligi yo'qmi motorlarda hech qaysi joyda? Kraska bir tomchi yo'q. Kraska toza. Urilmagan. Aha, urilmagan. 2005-yilda ishlab chiqarilgan balonlari yangi holatda turibdi, zemli balonlar. 15 lik diska balonlar. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi avtomashkalari poligimiz bor, chiqol bor, baram bor. Audio tizimi o'ziniki emas. Mijikar pultlarimiz bor. Ko'rsatamiz mana mijikarlar bor. Probek tablosini ko'ryapsizlar, tabloda o'zgarishlar bor. 104670 km masofani bosib o'tgan mana. Tablo sekin yonar ekan, ko'rib turibsizlar. Orqasini ochib olsak. Ochildi orqa. Shumkasi bormi? Bo'lni shumka qilingan ekan. Orqa eshik ashkalari, orqada ham chiqol poliklarimiz bor.
bardochaklar ham bor. Hamma joy polnish umka. Taraf qo'yishlar orqasi. O'zining narsa. Ha, orqadan zapas balonlar ham joyda, metdan o'rnatilgan, choklari yaxshi holda turibdan. Bu qayerniki bular? Orqa o'zinikimi? Ha, o'ziniki. Kraskasi to'g'ris, narx qancha bo'lib? 65 million. 65 million narx qo'shib, varianti ham bormi? Yo, variant yo'q. Variantga kelsa bo'lmaydi, faqat narxga. Nomerlaringizni bering. Nomerlaringizni bering aka. 91 kodi bilan. 972 21 21. Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2016 yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Hop, 1.5 motorda motorlar ABS tizimi ham bor, akkumulyatorlar yangi turibdi. Choq qismlari hammasi. Kraskasi qanday ularning aka? Kraskasi yo'q aka. Kraska yo'q, toza. Ha, kraskasi toza, oblisovkalar, nikellar bor. Hop, hozir balonni ko'rsak. Hop, balonlar o'rtacha sasiyanda turibdi mana. Katta balonlar qo'yilgan ekan. Salonni ko'rsak, eshik avshufkalari. Hop, poliga ham bor, chuqul qilinmagan ekan avtomashinaga. O'zini barlari, o'zini audio sistemasi, probek qancha bo'lgan? Probek qancha bo'lgan aka? 10000. 10000 km masofani bosib o'tgan. Yo'q, yo'q, kerak emas. Salonimizda boshqa aytarli o'zgartirish yo'q. Hop. Orqasini ko'ramiz. Bagajingizni ham ochib qo'ysiz aka. Orqa eshigi avshufkalari, orqada ham poliklari bor, chuqul qilinmagan ekan. Chuqur qilinmagan. Sumkasi yo'q. Mana yon tarafdan to'liq ko'rinishlari. Orqani ochsangiz. Choklarni mana ko'rib o'taylik. Orqada zapas balonlar turibdi mana. Choklari toza turibdi. Hali faqat benzinda yurgan, ha? Benzinda. Gaz o'rnatilmagan, faqat benzinda yurgan toza avtomashina. Hop, narx qancha bo'lyapti endi buni? 90 million deb. 90 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Variantga yo'q. 70 million qildi. Aha, 70 million oxirgi savdosi bo'lib qoldi. 70 million bo'ldi. Oxirgi savdosi bermadingiz. Variantga kelsa bo'lmaydi. Qayerdiki? Oltisoydiki. Oltisoy tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni bering aka. 99lik. 99 kodi bilan. 638. 638. 4290. 4290 raqamlari.